Keldingizmi? Qayerda yuribsan? Qosim, zo'r joyga olib boraymi? 12dan sovuqdami? Borganingdagi shunaqa isib ketasan. Ketdi. Uka, nima choy bu? Qayerga olib keldingiz mani, ha? Bu choyi nomi karak choy deyiladi. Qayerga olib keldi desa, Biqin uzga olib keldim. Yunusobodda Sayram Karzi kanalida joylashgan. Xohlasang baluli, xohlasang ot go'shti, xohlasang qiyma, xohlasang jaz, xohlasang piyoz, xohlasang karak choy kam, bismillah aytib birin-ketin joylar. Qani, ol. Bismillahirrahmanirrahim. Aka, to'ymadingmi? Yo, siz hamma joyda yeyverasiz. Shirin ekanmi?